Salom do'stlar, bu videoda men va nihoyat bizlar dachaga keldik. Mana do'stim, yuri. Salom do'stlar. Ketdik, ketdik, ketdik. Dachada mazza qilib cho'milamiz, ovqatlanamiz. Ketdik. Xo'sh, kiramiz. Vau, dachaga qara. Dachani jinnisi-yu. Va mana bu yerda za PlayStation o'ynaymiz. Va bu xonalarda nimalar bor? Tepada menimcha yotoqxona. Yotoqxonalarda mazza qilamiz. Menimcha bu yer oshxona bo'lsa kerak. O, ko'raylikchi nimalar bor. O, hamma narsa bor ekan. Mana nihoyat mazza qilib ovqatlanamiz. Xo'sh, do'stim, ovqat tayyorla, men esa bu yerlarni bir ko'rib chiqaman. Xo'sh, nimalar bor? Mana shu yotoqxona meniki. Ha, men bu yerda mazza qilib qorni ham ochib ketdi. Men ketdi. Холодильник dan nimalardir olib yeyman. Xo'sh, так, так, так. Xo'sh, ovqatlanamiz. Och bo'lib ketdik. Nimalar bor? Olma ham bor ekan. Ozroq olma yeymiz va mazza qilib PlayStation o'ynaymiz. Ket do'stlar. Va mazza. Ketdik. Xo'sh. La na na na. Basseyn ham bor ekan. Ketdim, cho'milaman. Ketdik, ketdik. Ha, mazza. Haligi do'stim bu yerga kelib tur. Men senga bir haqiqatni aytishim kerak. Men bu dachani olayotgan paytim bu yerda arvoh bor ekan. Aytishlaricha bu yerda qo'rqinchli narsalar bo'lar ekan, arvohlar kelarmish. Shundan qo'rqib turibman-da. Ishonmang bu aldoqchilar. Mayli, mazza qilib cho'milamiz. Mazza. Mazza. Xo'sh. Endi esa tezroq PlayStation o'ynaymiz. Yur, ketdik. Xo'p, mayli. Kel. O'tiraylik. Biz qilib hozir to'xtab tur. Na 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 na. Pastga atrofga qarash shunday chiroyli yerlar. Nima u? Nima? Ha? Ha? Ana, ana, qara. Nima bo'ldi? Nima? Nima bu? Ana unda bir nima ko'rdim. Qani? Hech narsa yo'q-ku, aldoqchi. Ha, hozirgina shu yerda bir nima turganda arvoh. Aldama. Yo'q, bor edi. Qo'rqitma odamni. Menimcha men tepadan biroz charchabman shekilli. Tepada dam olaman o'zim xonamda. Ana ko'rdim. Do'stim, do'stim. Ha? Bakka kel. Men yo'rtola topib oldim. Nima yertola? Bilmayman. Qani? Ko'raylik. Kel. Qonmi? Qoch. Ha, nima bo'ldi? Yo'q, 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 qochish. Yo'q, yo'q, nima u? Nima u? Ha? Nima edi u? Qoch, qoch. Do'stim, yur, ishida o'tir. Kel, kel. Nima edi u? Qonmi? Demak, bu yerdagi sirli nima? Nima edi? Kimnidir o'ldirganlar bu yerda. Nima? Balki yana tushib ko'rarmiz. Yuri, yuri. Balkim ko'zga ko'ringandir. Menimcha rost. Ha, yo'q, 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 yo'q. O'zing tushib ko'r. Bor ekan. Hech narsa yo'q. Ha. Nimani ovozi u? Nihoyat uyg'onding. Menga nima bo'ldi? Sen hushingdan ketib qolding yerto'lada. Arvoh qani? Qanaqa arvoh? Boya ko'rgandim arvohni. Nima? La'nat arvoh. Shu yerda iz qilib burtdi. Tezroq bu yerdan ketishimiz kerak. Endi kech bo'lib, bugun kech bo'lyapti, endi ertaga ketamiz. Bugun bir arvoh bor ekan bu yerda. Yo'q, hazillashma, to'g'risini ayt. To'g'risi, mana shu yerda ko'rdim yerto'lada. Qani, men ham kirib ko'raman. Kir. Arvoh bor edi, aniq ko'rdim. Xo'p. Rostdan. Ha? Rostdan gitdik. Qayerga ketasan? Nima, u yerda rostdan bor. Bu yerni plan. Bu yerdan qanaqa qilib ketamiz? Do'stim, biz bir nima qilishimiz kerak. Bu arvoh baribir bizni topadi. Bugunchalik mana shu yerda yotamiz. Kechqurun birimizni qorovulab turamiz. Yaxshi, men birinchi qorovul bo'laman. Biz dam olib olamiz, faqat hali kech tushmadi. Keyinroq, hozir men oshxonaga borib ovqatlanib kelay. Xo'p. Men shuncha dam olaman. Rostdan ham shu yerda ruh bormikan? Hozir pechenye yesam bo'ladi. Och bo'lgan. Bitta pechenye. Kel, dasturxonga kel. Nimaga bu yerda yeyapsan? Hop. Tezroq kech tushsin-da, ertaga ketamiz. Nima qilyapsan bu? Yuri yotoqxonaga. Xo'p. Sen o'zing xonangda qol, men o'zim xonamda yotaman. Xo'p. Men biroz dam olib olay. Juda charchadim. Ha. Tashqariga qarab. Va nihoyat kech ham tushdi. Endi esa uxlab olish kerak. To'xtab turmay ovqat yeb kelay. Keyin kechki ovqatni yeb keyin uxlaymiz. Basseynga kira naqadar chiroyli. Sizga ham kelyapman baba. Mayli endi ovqatlan. Ha, eshik taqilladimi? Menimcha eshik taqilladi. Ketdik. Nima edi u? Eshikda birov bor edi hozir. Ana arvoh. Boyagi arvoh. Ko'rdim hozirgina. Hozir. Qani u? Hozirgina mana shu yerda turgandi. Ko'zingga har balolar ko'rinadi. Boya ko'rding-ku o'zing, ana shu yerda turgan. Yo'qol, yer emas. Jin, yo'qol. Yo'q, Menimcha ish yerga kirgan yaxshi edi. Tezroq. Boyagi arvoh edi shu. Tasodif edi. Ertalab bo'lsin, tezroq ketishimiz kerak. Yaxshi, Ketdik. Ertalab uxlaymiz, yurak dam ol. Ketdik. Sen kallangga nima balo bo'ladi? Tezroq uxlashimiz kerak, kel. Uxladingmi? Yo'q, endi uxlaymiz. Tezroq kel. Sen mana shu yerda turib turasan, men uxlab olaman. Bosdi eshikni. Eshikni bosdi. Polga yo'qdi. Eshikni bosib biladi. No. Yana allaqanday. Qani uxla. Hozir men sening girmasam uxlab bilmayapman. Inan, men bu yerda uxlab bilmayapman. Axir siz to'xta, Hozir do'stim, mana kiryapman. Ha, tezroq uxlab olmasak bo'lmaydi. Ana maxluq yana bizdan bezovta qilmasa bo'ldi. Ha, va nihoyat tong ham otdi. Va nihoyat tezroq ketishimiz kerak bu yerdan. Arvoh Eshik qani bizda? Ha, arvoh olgan, arvoh sindirgan o'xshaydi. Tezroq ketdik bu yerdan, ketdik, ketdik. Ketdik, ketdik. Ketdik, ketdik. Ketdik. Do'stim, baqa kel. Men bir joyni bilaman. Qayerni? Ketdik. Tezroq ketishimiz kerak bu yerdan. La'nat. To'xta. Bo'ldi, bo'ldi, bo'ldi. Yur.